Mana vatandaşlar, avtobusumuz Kozak numarası emas, Uzbek numarası. Mana vatandaşlarımız hazır yükünü bagajga solishibdi. Hazır nasip olsa yarım saatten keyin pasatkaga yo'lga chiqadi. Mana avtobusda olday tomoni, hozir nasib etsa mana ichkariga kirib salonni ham olib chiqamiz. Mana Toshkent numarada avtobusimiz. Nasib etsa hozir yo'lga chiqamiz. Mana avtobusimizning ichki holatlari. Hozircha hech kim yo'q ekan, mana avtobusning holati. 51 o'rindiqdan iborat. Ana olday tomonni ko'rsatamiz. Har bir sidinaga mana shu yonib turgan ko'k svetlar, bular telefonni zarat qilib ketish imkoniyati bor. Bemalol telefon video ko'rib ketsalaringiz bo'ladi. Mana bu yerda kuzatish kamerasi bor. Mana bu yerda tualeti bor. Televizor bor, kulleri bor, issiq suv, sovuq suv. Hop. Bilet olishga mana ko'pchilik telefon qilishyapti, Sankt-Peterburgdan. Sankt-Peterburgdan hozircha avtobusimiz yo'q, olib tayinlandi. Sankt-Peterburgdan keladigan yurtdoshlarimiz uchun Obvodniy kanal degan joy bor, shu yerga boriladi, bilet olinadi. Primoy bizning vokzal. Moskva metro Novoyasinsk avtovokzaliga ketirib qo'yiladi. Mana o'zim ismim Jahongir. Mana men o'zimni ham ko'rsatib qo'yaman.